Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Zamon Chorvaning ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, boqma buqo ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar, Optimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasiga yetib kelganmiz. Mana bunaqa boqma buqoni zo'rlarini olib kelayotgan Shuhrat akamizni xonadonlariga yetib kelganmiz. Akalar, videoni boshlashdan oldin bittadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishlaring, xudo xolasa, mana shunday yosh, ko'chat, boqma, buqo, mol, qo'y, hamma narsani reklama обзор ini qilib beradigan kanal, xudo xolasa. Akalar, xudo xolasa, bugungi kun 2026-yil, hop, 24-iyul, hafta kuniga juma. Barchangizga Sayyidul ayyom juma kuni muborak bo'lsin deya biz videolarimizni, hop, Shuhrat akamizda обзор olib berishni boshladik. Ya Shuhrat aka, buqoni zo'rlarini olib kelibsiz. Xudo xolasa, bugunga nechi bosh, aka? Olti bosh, uka. 6 bosh, aka. Yaxshimi? Ayyomlar bilan, aka. Rahmat o'zingizga. Hop. Aka, bugun xudo xolasa juma aksiyasiga narxlarni yengil qilib bersangiz, xudo xolasa bir kishiga, xudo xolasa, sotasiz mollarni, aka. Uka, kanalingiz yangi ekan. Biz ham buni boshimizga yostiqqani olib kelmaganmiz. Hop. Sotamiz. Kanal uchun bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursin, xudo xohlasa arzon qilib berishga harakat qilib ko'ramiz. Arzon qilib berishga harakat qilasiz, aka. Harakat qilamiz. Hop, qarang, o'zimizni shaxsiy kanal, bilasiz, aka. Xudo xolasa biz ham bozorda yuramiz, aka. Bozordan xudo xolasa qulayroq narxda qilib bersangiz, obuna telefon qiladi, aka. Narxini aytamiz, uka, mollar o'zini o'zi maqtaydi. Biz narxini aytamiz xolos, uka. Aka, bo'lmasa обзор ni boshlayveramiz birinchidan, aka. Ana shundan ketaveramiz. Uka, bo'ylarini o'lchab qo'yganmiz. Kelishimizga juda tezabla qilibsiz, aka. Ha, bo'sh turmadik mana. Hop, birinchisiga o'sha yaltirab ketibdi, aka. Uzunligi ham, yemini ham yeb turgan. Yemini- ham uriladi, uka. Yemini yeb turgan variantidan ekan. Ozgina kila emas. Xudo xolasa, mana obunachilar, qaranglar, yana bitta narsa, men mol tepasida реально turibman, oyog'ida, terida, og'izda xudo xolasa kasallik alomatlari yo'q, aka. Olib borishadi, sinamog'ini berasiz. Bir hafta yemay ochma sinab olishaveradi. Xo'p, buni bo'ylari nechi, aka? 127 ga olishaveradi. 127 ga olishaveradi, aka. Xo'p, endi baribir yem yegan narsa ozgina ko'tiga jirib bitgandan keyin baribir o'zgarish bo'ladi, aka. 127. 127 ga olishaveradi, aka. Xo'p, nechtasini bitta qo'yamiz? O'ziga bitta narx qo'yamiz? Ikkitasiga bitta narx. Shved. Shved. Jonivorni qarang. Ammo shvedni ham o'sha 100 ga 100 tozasi bo'lmasa ham, lekin gibridlik holati bor ekan, aka. Ha. Xo'p, oyoq qo'llari mana xudo xolasa o'ta zo'r ekan. Uzunliklariga ham bir ahamiyat berib qo'yasizlar, bir kalla boshlarini ham bir ko'rsatib qo'yayin, aka. Buni bolda mana oldi o'ngan qismlariga bir ahamiyat berib qo'yasizlar bu narsalar. Xo'p, mana kalla boshlari. Oyoq qo'li ham uzun. Xudo xolasa kamida 70 millionlik buqa bo'ladi, xudo xolasa. Olsin, sababini qilsa, Xudoyim taolo beradi, aka. Xo'p, aka, ikkalasiga bitta narx, chiroyli qilib gapiring. 26 27 narxlar qo'ymang, aka. Bo'yi 128, uka. 128. Ha, ikkalasini bir chayiga oldim degan odamga. Hop. Obunachingizga, uka. Men qarang. 26, 25 ham 24 million so'mdan tanlab olsa, ikkalasini bir joyga olishaman desa, xayr sunnati bor, uka. 24 million so'mdan Kami ham bor. Kami ham bor. Kami ham. Aka, narxlar real, telefon qilsa mayda chuyda gap bo'lmaymi, aka? Bo'lmaydi, uka. Ikkalasini bir joyga olsa Uka, o'tib ham beramiz. 24 millionga xohlaganini tanlab olsin. Ikkalasini bir joyga olsa, kami bor, uka. 50 ming, 25 mingdan emas. Bunaqa narsa o'ynamaymiz, uka. Aka, dastlabki xizmatlarimiz qanday bo'ladi? Toshkentgacha. Toshkentgacha bepul ketaveradi, aka. Oltitasini bir joyga oldim deyishsa, Hop, 12 ta viloyatga bo'ylab kelishaveradi. 12 ta viloyatga ketaveradi, aka. Bo'ldi. Hop, aka, telefon, xudo xolasa, akalar, telefon qilasalar, xudo xolasa shu yerga ham ishni bitiradi. Hop, uchinchisiga 25 bo'ylari. Bo'ylari 125 atrofida. Ha, qorinli. Aka, qorinli yeydigan o'sha o'zini ham Shuhrat akamni ham o'zini yeyaveradigan variantdan ekan, aka. Bo'ylari 125. 25. Aka, oyoq qo'llarida, xudo xolasa, terida bunlarda ham kasallik yo'q. Og'iz Nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Olib borib ko'rishadi, mol yoqsa olib qolishaveradi. Olib qolishaveradi, aka. Hop, aka, qarang, buni narxini chiroyli qilib qo'yib beraman, aka. Aytamiz, uka. Hop, Men qarang. 23 million 500 ming so'mga telefon qilishaveradi. 23 million 500 ming so'mga xayri kami bor. Uka. Dastlabki xizmatlarichi? 50 ming o'tib beriladi xolos, 100 ming o'tib beriladi xolos emas. Telefon qilib, xudo xolasa suhbatimizga tushib qolsa, uka, narxdan o'ylashmasin. Chiroyli qilib berilaveradi, aka. Hop, obunachilar, xudo xolasa telefon qilsalar ish bitadi. Maqsad sotish, boshiga yostiq yana olib kelmagan. Ozgina dumalasa, hammaniki ham sababi tirikchilik, akalar. Ozgina yumalasa bu ham sotadi. Oling, sababini qiling, boqing, foydani qiling, akalar. Qarang, qarang, aziz haligi Ismoil. Hop, Buni uchalasi. Uchalasi bir joyga, amma standart bo'lgan ekan, ha, 123 dan. Ha, uchalasi bir joyga oldim degan odamga men qarang. 22 yarim, 23 ham yo'q. 22 million so'mdan tanlab olsin, telefon qilsa uchalasiga kami ham bor. 22 million so'mdan telefon qilsa xayri kami bor. ham bor, uka. Agar qarang, obunachilar hammasini oladiganlar ham bor. Uka, menga mana ola порода buqa yoqdi, yoki mana shved to'yindagi buqa yoqdi, ya mana o'zimizni. Mol yoqdi misolda, endi shved to'ndog'i bu ham yoqdi deysa, narx qanday bo'ladi aka? Tanlab olishaveradi. Bitta olsa ham 22 million so'm. Ha, uchalasini bir joyga olishsin, kami bor. 22 million so'mdan xayri bor. Xayri bor. Aka, nomeringizni qo'yib qo'yibman, real narx. Telefon qilishgandan keyin unaqa gap bo'lmaydi. Aytyapman, uka, agar telefon qilishadigan bo'lsa, masalan, kelishib qoladigan bo'lsak, suhbatimizga tushsa, uka, gapsiz yo'q, tanlab olishsin, ozgina telefon qilishlariga sunnatini ham o'tib beraman, uka. O'tib ham berasiz. O'tib ham beraman. Xo'p, hammasini mana xudo xolasa обзор ni olib berdik. Qarang aka, misol pulim bor, misol 200 million pulim bor, yo 300 million pulim bor. Mana 6 ta buqongni olaveraman uka. Narxini chiqarib ber degan obunachilar narxini qanday qilib beramiz aka? Beramiz, uka, tayyor. Xo'p, qarang, mana qochib turing endi. Mana 1, ha? Mana 2. Xo'p, mana 3, 4, 5, 6 tasini bir joyga aytingchi narxini aka. 23, 23,5 ham yo'q, uka. Ammo chiroyli qilib ayting. Mayda juda gap gapirmang. Mufti orqalari и vaksinalarigacha qilib beraman, uka. Olib borib boqishadi, xolos. Olib borib boqishadi, qarang. 22 million 800 ming so'mdan 100 ming 50 ming o'tib 200 ming so'mdan 23 tanga o'tib beraman, 22 million 800 ming. Yo, qarang, 22 million 800 ming emas. Men ham bitta so'rayman. Har biridan 300 ming o'tib berasiz, 22 million 700 mingdan telefon qilsa yana xayrni qilib berasiz. Ismoil. Aka, qarang, kanal yangi bilasiz. Bab baraka. Olganga ham sotgan Alloh barakatli qilsin aka. Xo'p. 6 tasi bir joyga obunachilar mana O'zbekiston bo'ylab вызов deyapti akamiz. 22 million 700 ming so'mdan telefon qilishsa, kami, xayri, hamma narsasi bo'ladi. Xudo xolasa pastdagi nomerlarga aloqaga chiqlaring, akalarim xudo xolasa eshitib bitiradi. Xo'p, yana bir bor eslatib o'tamiz, manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida turibdi. Xudo xolasa telefon qilsalaring, aka, Telegram, WhatsApp bor a? Bor, hammasi bor. Aloqaga chiqishaveradi. Masalan, yoqqan molni hammasini qilib video qilib ber deysa, alohida qilib video qilib beraveradi. Video обзор qilib berilaveradi aka. Xo'p, akalarim, shu bilan bugungi съёмка mizga yakun yasaymiz. Hammani chorvasiga, boqayotgan mol qo'ylariga, umri rizqiga Alloh baraka bersin. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling deb kutib qolamiz.